Xabaringiz bor, 2018-yilning 1-aprelidan buyon bolalarni davlat maktabgacha ta'lim muassasalariga joylashtirish davlat xizmatlari markazlari orqali amalga oshirilmoqda. Bu hujjatlarni rasmiylashtirish bilan bog'liq ishlarni ancha osonlashtirib, turli korrupsion vaziyatlarning oldini olishga yordam bermoqda. Endi bolalarni davlat maktablarining 1-sinfiga qabul qilish tartibi ham o'zgardi. Ya'ni joriy yilning 20-iyunidan boshlab farzandlarimizni maktabga joylashtirish uchun davlat xizmatlari markaziga murojaat qilamiz. Bu yil 1-sinfga o'zi Toshkent shahrida umumiy o'rta ta'lim maktabi 46806 nafar o'quvchilarni olish rejalashtirilgan. Qaror asosida 75ta umumiy o'rta ta'lim maktabi olingan, Toshkent shahrida markazda joylashgan va ota-onalar tomonidan talab kuchli bo'lgan maktablarni qamrab olish harakat qildik va Toshkent shahriga yaqin hudud bo'lgan Toshkent viloyatiga bo'lgan yaqin bo'lgan maktablarni qamrab oldik. Qaror bilan tasdiqlangan ma'muriy reglamentga asosan talablar boshlang'ich maktab, umumiy o'rta ta'lim maktabi, ayrim fanlar chuqur o'rganiladigan ixtisoslashtirilgan maktablarga joriy etiladi. Yana bir yangilik, maktablarga qabul kvotasi asosiy va qo'shimcha kvota turlariga ajratilmoqda. Asosiy deganimizda, ya'ni kvotamizda tuman shahar hokimliklari tomonidan ishlab chiqilgan, ya'ni belgilab berilgan mikro hududda 7 yoshga to'ladigan bolalarni qabul qilish, ya'ni buki bu yilgi 2019-20 o'quv yiliga qabul qilinadigan rejalarimiz, ya'ni 2012 yilni tashkil qiladi. 2012 yil 31 dekabrgacha 7 yosh tug'ilgan 31 dekabrgacha tug'ilgan bolalarimizni 1 sinfga qabul qilish hozirgi kunda rejalashtirilgan. Bu asosiy kvotamiz va undan tashqari 2013 yili olishimiz mumkin bo'lgan 31 avgustiga qadar bolalarimizni qo'shimcha kvota sifatida olishimiz mumkin bo'ladi. Qo'sh bolalarni davlat xizmatlari markazlariga bormasdan ro'yxatga kiritilgan umumta'lim maktabiga borib ham joylashtirish mumkinmi? Bu tartib уже hozir kunda yo'q. Hujjatlar faqat davlat xizmatlari markazlari orqali amalga oshiriladi. Maktab direktorlarining vakolatidan chiqarilgan. Yana bir yangilik, umumiy o'rta ta'lim muassasasi joylashgan mikrohududdan tashqarida istiqomat qiladigan bolalarni maktabga berishda alohida haq to'lanadi. Kuzatuv kengashlari tomonidan bu muhokamaga kiritiladi va 10 qarorda belgilab qo'yilgan 10 minimaldan kam bo'lmagan miqdorda pul to'lovini to'lab, o'sha maktabga o'qishga kirishligi mumkin bo'ladi. Har o'sha o'quv yilini boshida 1-sinfga kirmoq bir marta to'lanadi. Bu summalarni o'sha hamma o'zini imkoniyatidan kelib chiqib, uni maktabi o'zidan kelib chiqib, joylashgan joyidan kelib chiqqan holatda ehtiyoj talabdan kelib chiqib va turli xil qing'ir ishlarni oldini olish maqsadi, korrupsiyalarni oldini olish, umuman aytganda jamoatchilikni o'rgandik, holatni ko'rdik, hammasini ko'rib chiqqan holatda shu summani belgilab qo'yganmiz. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, bolalarni 1-sinfga qabul qilish jarayoni davlat xizmatlari markazlari orqali amalga oshiriladigan maktablar ro'yxati bilan davlat xizmatlari agentligining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali tanishishingiz mumkin. Gulnora Qoraboyeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar.